Bugun soliq idoralari xodimlari soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyil asosida faoliyat olib bormoqda. Ularga amaliy yordamlar berib kelishmoqda. Bu esa tadbirkorlikni rivojlantirish, yangi ish o'rinlarini yaratish, aholi bandligini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Jumladan, Qamashi tuman davlat soliq inspeksiyasi tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash shubasi xodimlari tomonidan yangi ish boshlayotgan tadbirkorlik subyektlariga soliq rejimini tanlashda maslahatlar berish, soliqlarni hisoblash tartibi, dastlabki buxgalteriya va soliq hisobotlarini tayyorlash hamda elektron tarzda taqdim etilishda ko'mak berib kelinmoqda. Bundan tashqari, soliq idoralari bilan bog'liq bo'lmagan boshqa korxona tashkilotlariga aloqador muammolari yuzaga kelgan tadbirkorlik subyektlariga ushbu tamoyil doirasida yaqindan yordam berib kelinmoqda. Qamashi tumani Oqguzar mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi Dilfuza Nasimjonova tikuvchilik faoliyati bilan shug'ullanib kelardi. Tayyorlagan mahsulotlarini mahalla aholisiga sotardi. Unga ko'rsatilgan yordam natijasida tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tdi. Tijorat bankidan 225 million so'm kredit olishda amaliy yordam berildi. Natijada Xitoy davlatidan 300 million so'mga uskuna olib kelib o'rnatdi. 10 nafar fuqarolar bandligi ta'minlanishiga erishildi. Mikrokredit bankdan imtiyozli ravishda 14% kredit oldim. 225 million. Shu kredit asosida Xitoydan chiqarilgan stanok olib keldim. Bir kunda 50 ta tonlik materialni bemalol qovib berish kuchiga ega. Shu asosda ish boshladim. Hozirgi kunda 20 ta ishchini ish bilan ta'minladim. 10 ta ishchim o'zlarining uylarida ro'zg'ordan ayrilmagan holda ishlashadi. 4-chi sektor rahbari yordam berdilar. Shularning yordami asosida men 3 ta mashinamni qo'yib, garovga mana shu 225 millionlik kreditga ega bo'ldim. Qamashi tumani Yortepa mahalla fuqarolar yig'inda faoliyat ko'rsatayotgan Charog'on zamin tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatida ishlab chiqarilgan qishki kiyim-bosh mahsulotlari xorijnikidan qolishmaydi. Bu yerda 1 milliard so'm mablag' evaziga 27 ta tikish mashinalari, kerakli asbob-uskunalar xarid qilindi. Natijada shu yerda yashovchi 20 nafar xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Mashhur qishloqda ish bilan ta'minlagan 4-chi sektor rahbarlariga kattakon rahmat. O'zimiz qishlog'imizda ishlar ochilganiga hamma xursand. Mana nechta ayol qizlar ish bilan ta'minlandi. Ham oilamiz oldidamiz, qiynalmay kelyapmiz. Qamashi tumanida mavjud xo'jalik yurituvchi subyektlarning muammolari muntazam o'rganilib, ularga amaliy ko'mak berib kelinmoqda. Jumladan, joriy yilning o'tgan davri mobaynida 541 ta tadbirkorlik subyektlariga soliq idoralariga aloqador masalalar bo'yicha, 366 ta tadbirkorlik subyektlariga dastlabki buxgalteriyasini yuritish masalalarida, 73 ta tadbirkorlik subyektlariga e-aktiv avtomatlashtirilgan tizimi bo'yicha tushuntirishlar berildi. Shuningdek, 134 ta tadbirkorlik subyektlari mutasaddilariga e-ijara avtomatlashtirilgan tizimi, 68 nafar tadbirkor ularga e-imtiyoz avtomatlashtirilgan tizimi, undan foydalanish tartiblari bo'yicha maslahatlar berildi. Bevosita amaliy yordamlar natijasida faoliyati to'xtab qolgan 57 ta tadbirkorlik subyektlarining faoliyati qayta tiklandi. Shuningdek, Nishon tumani davlat soliq inspeksiyasi xodimlari tomonidan ham soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyil doirasida muammolari mavjud xo'jalik yurituvchi subyektlar o'rganilib, ularga amaliy yordamlar ko'rsatildi. Jumladan, 176 ta xo'jalik yurituvchi subyektlarga faoliyatidagi muammolarining yechimi yuzasidan ko'mak berildi. 31 ta tadbirkorlik subyektlariga 634 million so'm qo'shilgan qiymat solig'idan mavjud ortiqcha to'lov summasi qaytarildi. Bundan tashqari 3 ta tadbirkorlik subyektlarining 152 million so'm soliq qarzini to'lov muddati uzaytirildi. Shu bilan birga soliq idoralari xodimlari tomonidan tadbirkorlarga, hisobchilarga qonunchilikdagi yangiliklar, o'zgarishlar, soliq imtiyozlari to'g'risida tushunchalar berib kelinmoqda. Xulosa o'rinda shuni aytish kerakki, soliq idoralari mazkur tamoyil asosida faoliyatini izchil davom ettirib, tizimdagi shaffoflikni ta'minlash va tadbirkorlik borasida tashabbuslarni har jihatdan qo'llab-quvvatlash ishlarini izchil davom ettiradi.